Mana nimaga mashina ichida deyishda suv qoldirib bo'lmaydi. Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Odat degan narsa insondan umuman kuch va idrok talab qilmaydi. Biz hammamiz nimagadir odatlanib qolamiz hamda bu bizning hayotimizning ajralmas qismi bo'lib qoladi. Bugun sizlarga 5 ta ko'pchiligimizda bo'lgan zararli hamda zararsiz odatlar haqida ko'rsatamiz. Bu odatlardan xalos bo'lganingiz ma'qulroq. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. 5-chi. Avtomobil paneliga oyoq chiqarmang. Ko'pchilik old o'rindiqda o'tirganda panelga oyoq chiqarib o'tirishni xush ko'rishadi. Bu juda ham xavfli. Yo'l falokati tufayli emas albatta. Balki zudlik bilan tormozni bosish ham juda xavfli bo'ladi. Avtomobil birdaniga to'xtaganda oyoqlarni chiqarib olgan yo'lovchilar o'z tizzalaridan zarba qabul qiladi. Bu jag'ning sinishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham bu odatdan voz kechish hamda himoya kamarini taqib olish lozim. 4-chi. Doshdan keyin ho'l sochiqni eshik tutqichiga ilmang va pardalarni ochiq holda qoldirmang. Ko'p hollarda dosh qabul qilganimizdan keyin sochiqlarni taxlab yoki ilib qo'yamiz. Bu juda ham xavfli. Nimagaki nam holda bakteriyalar tez rivojlanadi. Dosh pardalarini taxlash esa parda oralarida mikroblar rivojlanishiga olib keladi. Shuning uchun ham sochiqlarni yoyuq holda quritish lozim. Pardalarni ham. 3-chi. Zaryadlash vaqtida telefonni yostiq ostiga qo'ymang. Bu yong'inga sabab bo'lishi mumkin. Zamonaviy smartfonlar bundan mustasno, lekin ayrim smartfonlar qattiq qiziydi va yumshoq yostiq orasida yong'inga sabab bo'ladi. Hatto portlash ham mumkin. Bu smartfon yonida yotgan inson uchun juda ham xavfli. 2-chi. Hamma narsani suratga olavermang. Bu gap 21. asrda juda ham g'alati tuyulishi mumkin. Nimagaki hozirda ko'pchilik smartfonlardan foydalanadilar hamda ko'plab suratlar ham oladilar. Siz biror narsani suratga olayotib, ko'plab asosiy narsalarni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Nimagaki siz suratga olayotgan vaqtingizda diqqatingiz faqat suratga olish bilan band bo'ladi. Ha, sizda bu holatdagi surat yoki video bo'ladi, ammo o'sha vaqtda bo'lgan narsalarni unchalik yaxshi eslab qola olmaysiz. Ekspertlar odamlar orasida tadqiqot o'tkazishdi. Bunda birinchi guruh odamlarga muzey bo'ylab shunchaki sayr uyushtirishdi. Ikkinchi guruhga esa suratga olishlarga ruxsat berishdi. Oxirida tekshiruv natijalaridan shu ma'lum bo'ldiki, ikkinchi guruhdagilar muzey haqida unchalik ko'p ma'lumot eslab qola olmadilar. 1. Suvli idishni mashinada qoldirmang. Sizning avtomobilingiz bo'lsa, siz chanqaganda ichish uchun idishchada suv olib yurishingiz turgan gap. Buning nima ziyoni bor dersiz? Lekin bu juda ham xavfli, ayniqsa yoz kunlarida. Nimagaki idishdagi suv oftobda qolganda xuddi linzadek nurni yig'adi. Bu yong'inga sabab bo'lishi mumkin, ayniqsa idish qora rangli joyda bo'lsa. Idishdagi suv tufayli yong'in chiqishi juda ham kam uchraydi. Lekin bu fakt. Shuning uchun ham mashinada suv saqlamang yoki quyosh nuri tushmaydigan joyda saqlang. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kelasi videolargacha xayr. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.